Assalomu alaykum. Man Ferti Centerdan Malika Peyzman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, ukam, tuzukmisiz? Rahmat. Ayolingiz yaxshimilar? Yaxshilar. Kayfiyatinglar qanaqa? Yangi yil oldi kayfiyatlar. Yaxshi, rahmat. Natijani ko'rdingizmi, ukam? Natijani ko'rdim, shu ko'rib sizlarga jo'natdim. Nima deb o'ylayapsiz? Nima deb o'ylayapsiz? Bilmadim. Natija bor. Natija juda ham chiroyli chiqqan. Rahmat. Sizlarni tabriklaymiz. Ayolingiz homiladorlar. Rahmat. Birinchi urinishdayoq chiroyli natijaga erishdinglar. 25-yilda olgan natijanglar 2026-yilda chiroyli chiroyli farzandlar bilan amalga oshsin. Rahmat sizlarga. Xayrli.